بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته احترام أعزّل، خُرْمَةِ مِهْمَانَلَرْ، قَدَمِي لَرْجَعْ ko'rsatgan oqibatinglar bayti sari bosib kelgan qadamiyglarga ajri savoblar bersin azizlar bugunlik sana hijriy hisobda bir ming to'rt yuz qirq beshinchi yil safar oyining yigirma ikkinchi kunlari alloh taolo kunlarimizni xayrli qilsin bugungi suhbatimiz mavzusi dinda g'ulug'ga ketish gunohi azim mana shu borada suhbatlashamiz azizlar avvalambor g'ulu haqida suhbatlashsak g'ulu bu arabiy so'z bo'lib ruxsat berilgan chegaradan chetga chiqish ma'nosini aytiladi chuqur ketish ruxsat etilgan hududdan tashqariga chiqish degan ma'noni anglatadi istilohda esa din ta'limotini talqin qilishda bajarishda amalga oshirishda haddan oshishni anglatadi islom haddan oshishni albatta qoralaydi alloma ibn hajar g'uluv borasida biror narsada mubolag'a qilib belgilangan chegaradan chiqib uni qattiqlik bilan odamlarga malol keladigan darajada amalga oshirish g'uluv deyiladi deb marhamat qilganlar imomi navoviy hazratlari g'uluv shariatda talab etilgan narsaga ochiqcha bir holatni yuzaga chiqarish deganlar bir narsaga ruxsat berildimi uni endi ruxsat etilgan darajadan boshqa ko'rinishda odamlarni gap so'ziga qoladigan darajada amalga oshirishni g'ulu deyiladi abdulkarim yunus al hatib g'uluga shunday ta'rif beradilarki g'uluv bir narsada mubolag'a qilib unda haddan oshish va mo'tadillik chegarasidan chiqish deb marhamat qilganlar mo'tadillik bu o'rtacha bo'lish o'rta yo'lni tutish g'uluvga ketgan odam o'sha mo'tadillikni yo'qotadi haddan oshadi bu haddan oshish ixlosdan chetga chiqish bo'ladi g'uluvga ketgan odam amalida kiyinishida yurishida g'uluvni qilgan odam bir oz kibr bir oz o'zini amalini ko'rsatish taqvodorligini odamlarga ko'rsatishga bo'lgan harakatni ko'rsak bo'ladi u odamni fe'lida jamoani ichida taqvodorlik qilmang azizlar masjidga kelasizmi yengil namoz o'qing eng qisqa suralarni o'qing xuddi bir eng kam ibodat qilayotgan odamdek ko'rsataylik o'zimizni uchta tasbeh ayting bo'ladi sajdada rukuda sajdada uyigizga borgandan keyin ikki rakat namozni bir soat o'qing o'n daqiqa sajda qiling jamoani orasida yengil namoz o'qing o'zingizni ko'rsatmang ajralib qolmang suvga o'xshang odamlarga bir xil ko'rinishda bo'ling suvni qarang loyga aralashtirsangiz loyni rangiga kiradi sutga aralashtirsangiz sutni rangiga kiradi o'zi aslida bizga ustozlar shunaqa o'rgatishganki ustozdan ko'proq namoz o'qishni ko'rsatish ya'ni masalan ikkalasi barobar boshladi namozni iloji bo'lsa ustozdan oldinroq tugating deydi bu kamtarlik bu hokisorlikni belgisi jamoadan ko'ra orqada qolishdan ko'ra jamoadan oldin ibodatni yakunlash bu fazilat yigitlar sunnat namoz o'qiysiz tasbih qilasiz jamoadan ortda qolib tugatganingizdan ko'ra jamoadan oldinroq tugatishingiz bu fazilat namozingizni ham boshqa ishingizni ham jamoani ichidachi çi, kamtar bo'lishimiz kerak o'zimizni kam ibodat qilgandek ko'rsatishimiz kerak uyda yolg'iz qolganda tonggacha namoz o'qiylik hazrati usmon kabatullohni ichiga kirib bir rakatda xatm qilganlar uyga borib mana shunaqa ibodat qilaylik lekin jamoani ichida yengil bo'lishligimiz kerak dinga g'uluvga ketish musulmon jamiyatida ixtilof guruhbozlik fitna gap so'zni ko'payishiga sabab bo'ladi salomni berib olamiz peshinlarda ikki rakat sunnatni o'qib olamiz odamlar tasbeh aytib duo qilib turamiz u kishi hali tikka turgan bo'ladi birinchi rakati bo'lib ikkinchi rakati hali qiyomida turgan bo'ladilar bu noto'g'ri narsa juda katta xato bu ilmsizlik bu ilmsizlik bu mana shu nuqtai nazardan qur'oni karimda musulmonlar dinda g'uluvga ketishda qaytarilgan azizlar biz mo'tadil ummatmiz mo'tadillikka da'vat etilganmiz payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam dinda g'uluvga ketishdan saqlaninglar sizlardan oldingilarni dinda g'uluvga ketishdan boshqa narsa halok qilgan emas deb marhamat qilganlar dinda chuqur ketish o'zicha dinni og'ir ko'rsatishga harakat qilish bu dinda g'uluvga ketish bo'ladi jumhur ulamolar tomonidan dinda g'uluvga ketishdan og'ir zararlar yo'q eng katta dinga zarar beradigan odam o'zi aslida g'uluvga ketgan odam bo'ladi chunki gap so'z ko'payadi fitna urchaydi o'sha şey, ish haqida bahs munozara ko'payadi shu odamni ishi to'g'rimi noto'g'rimi deb undan ko'ra shu elni ichida eldan qolish kerak emas nazardan qolish kerak emas islomda amaliy va e'tiqodiy g'uluvga ketish turlariga bo'linadigan bo'lsa biz asosan amalda g'uluvga ketib qolamiz amaliy g'uluv odatda yakka shaxs tomonidan yo'lga qo'yilib faqat uni qiluvchiga zarar keltiradigan bo'lsa masalan payg'ambarimiz alayhissalom bir hadisi sharifda tik turaman o'tirmayman soyalanmayman gapirmayman ro'za tutaman deb de de nazr qilgan odamga rasululloh sollallohu alayhi vasallam qattiq e'tiroz bildirganlar qattiq e'tiroz bildirganlar sarvari konot hayotlik chog'larida ham rasulullohni xonadondagi ibodatlari haqida so'rab kelishganda uchta yigit oysha onamiz bilganlaricha aytib berdilar namoz o'qirdilar ishlarini ham qilardilar kechasi uxlardilar ham ibodat ham qilardilar ba'zi kunlarda ro'za tutardilar ba'zi kunlarda og'izlari ochiq yurardi haligi yigitlar payg'ambarni qilgan amalni ular oz sanashdi işte. payg'ambar bo'la turib shuncha oz amal qiladim bittasi aytdiku uylanmayman dedi men oxirigacha toq o'taman dedi bittasi aytdiki kechasi bilan uxlamasdan ibodat qilaman dedi yana bittasi aytdiki men dedi har kuni uzmasdan ro'za tutaman dedi rasululloh bunga e'tiroz qildilar g'uluvga ketish kerak emas mo'tadillik chunki bizni tanimizni ham bizda haqqi bor ularga ozor bermasligimiz uning haqqini ado etishlik zimmamizda majburiyat bor mana shu narsalar bizni esimizdan chiqmasligi kerak qur'onni ko'p tilovat qiladigan biroq bo'g'izlaridan nari o'tmaydigan dinda xuddiki kamondan o'q ok chiqqandek otilib chiqib ketadiganlar toifasi ko'payganini ko'payishini rasululloh marhamat qilganlar to'g'rimi bu hadisni ko'p eshitgansizlar dinga g'uluvga ketadi amalini o'zicha boshqalarga ko'z ko'z qiladi uni amalidan yurishidan turishidan odamlar uni go'yoki taqvodor deb o'ylaydi ana o'sha taqvodorlardan bittasi kuni kecha qor aka siz taniysizku shu odamni deyapti ha xonadoniga bormagan ulamo yo'q u kishini suratini ko'rsangiz hayqib ketasiz u surat biror bir ahli ilmda yo'q hamma sunnatni o'zini jismida namoyish qilishga harakat qiladi lekin bittasidan yuz ming dollar olib bermay yuribdi shumi taqvodorlik taqvo u masjidda emas u hamma taqvodor bo'lishga harakat qiladi haqiqiy taqvo azizlar uyda bo'ladi oldi berdida bo'ladi odamlar bilan bo'ladigan oldi berdi munosabatlarda bo'ladi mana bu taqvo bo'ladi mana shunday g'uluvga ketadiganlarni ba'zi bir sifatlarini sanab o'tganlar gapirishda gapni chiroyli qiladilar lekin o'zlari o'sha gaplariga muvofiq ish tutmaydilar ko'rinishlarida surat suratda sunnatning hamma ko'rinishini mujassam etadi yuzidan tortib kiyimigacha hamma <mâna> narsa mujassam lekin o'sha suratga munosib siyrat yo'q insonni siyrati ham bo'lishi kerakku faqat surat emasku siyrati yo'q sarirati yo'q ichki dunyosi buzuq lekin ko'rinishi juda ajoyib qur'onga da'vat qiladi holbiki o'zida qur'onning amali yo'q ulamolar zamonaviy g'uluvga ketishining asosiy sabablari sifatida albatta bugungi kunda kibr o'zini ko'z ko'z qilish odamlarni o'ziga shu surat bilan ishontirishga harakat qilish uni hamma taqvodor deb o'ylaydida de. haligi kechagi pul bergan odam ham taqvodor bu odam ishonchli odam deb turib pul bergan ko'ryapsizmi mana shu amali bilan sunnatni o'zida mujassam qilib turib odamlarni aldayapti al kazzabu lissun mansurul hikam kitobida yolg'onchi odam o'g'ri odam degan bir odamni bir odam aldadimi o'sha şey aldovchi odam o'g'ri odam nimani o'g'irlayapti ishonchni o'g'irlayapti ishonchni ishondida ishonib turib pul berdida o'g'ri o'zi o'sha şey odam haqiqiy muttaham firibgar mashinnik mana shunaqa odam bo'ladi aldanib qolmanglar akalar yigitlar tirikchilik qilyapsizlar kasbikorda mehnatda yuribsizlar ha o'zini muloyim supo qilgan odamga aldanib qolmanglar aksariyat shunaqa odamlarga aldanib qolishyaptida ana keyin ketidan yuribdi men men buni taqvodor <laughs> deb biluvdim deb turib taqvo o'zi uchun rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar dinda g'uluvga ketishdan saqlaninglar sizlardan ilgarigilar dinda g'uluvga ketishi sababidan halok bo'lishgan deb imomi nasoiy rivoyatida rasululloh marhamat qiladilar shayxul islom ibn taymiya aytadilarki dinda g'uluvga ketishdan saqlaninglar degan so'zlari umumiy bo'lib barcha g'uluvni o'z ichiga oladi xoh u e'tiqodiy xoh u amaliy g'uluv bo'lsin mana shu narsadan rasululloh qaytarganlar deb marhamat qiladilar asir aytadilar dinda g'uluvga ketishdan saqlaninglar so'zining ma'nosi dinda haddan oshish amallarni bo'rttirib ko'rsatishga harakat qilish o'zini juda ibodatliroq ekanligini boshqalarga namoyon qilishga harakat qilish deb marhamat qilganlar shayx ali ibn adam al atyubiy aytadilar sizlardan ilgarigilar dinda g'uluvga ketishdan sababli halok bo'lganlar degan so'zning ma'nosi din masalalarida g'uluv avvalgi ummatlarni halok qilgan narsadir shu sababdan ushbu ummatga u avvalgi ummatlarga taqlid qilish joiz emas bo'lib buning oqibatida u avvalgi ummatlarga yetgan narsa ularga ham yetadi deb de marhamat qilganlar hamma o'tgan bizgacha bo'lgan tarixni agar ko'taradigan bo'lsak dinda o'zini oshiqcha amal bilan ko'rsatishga harakat qilganlar ko'proq ummatga zarar keltirganlar imomi xattobiy aytadilar g'uluvga ketganlar masalaga chuqur ketib mulohazaga faylasuflar uslubiga tushganlardir ular ularga tegishli bo'lmagan va ularning aqllari tushunib yeta olmaydigan narsalarda chuqur ketadilar deb marhamat qiladilar o'zi oddiy bir mehnatkash o'zingni yurishingga holatingga kasbingga qarab turib o'zingni ko'rinishingni tartibga solishing kerak deb marhamat qiladilar demak azizlar haddan oshish bu nafaqat o'zi uchun jamiyat uchun katta zarar mana shunaqangi ko'chada mana shunaqa yuradiganlar uyda ham shunaqa taqfodormikan yo'q aslida shunaqa emasda ko'pchiligi o'zimizga bir savol beraylik biz jamoani ichida shoshmasdan bir sekin hamma arkonlarni o'rniga qo'yib namoz o'qiymizmi yoki yolg'iz qolgandami yolg'iz qolganda tez tez namoz o'qiydi jamoani ichida shoshmasdan namoz o'qiydi aslida buni teskari bo'lishi kerak jamoani ichida kamroq ibodat qilgandek ko'rsatib yolg'iz qolganda ko'proq ibodat qilish kerak ali ibn husaynni xonadonlariga ge o't ketdi qo'ni qo'shnilar yaqinlar kelib uyni o'chirib olishdi ichkariga kirishsa bu kishi ichkarida namoz o'qiyotgan ekanlar hazrat uyingizni yarmiga ge o't ketdi o'chirib oldik deganlarida de, men o'zim o'tni ichida edim bilmabman degan ekanlar ilgarigi ulug'lar uyida mana shunday ibodat qilishgan boshqa narsa ko'ziga ko'rinmagan ibodatga sho'ng'inganda dunyodan uzilib qolgan ular qozi shurayx bir kuni namozda o'tirib tashahudda o'tirganlarida yelkalari qimirlab ketibdi yonidagi odam turtib qo'ydi namozni tugatgandan keyin men sizni mudrab qoldingiz deb o'ylab turtdim desa yonidagi sherik yo'q siz menga halol berdingiz dedilar oyog'im toyib ketdi sirotdan o'tayotgandim oyog'im toyib ketdi degan ekanlar ular mana shunday ibodat qilishgan shuning uchun azizlar bu dinga g'uluvga ketish asosiy sababi ilmsizlik ikkinchisi ustozni ko'rmaganidan ustoz yonida yurmaslik qolaversa o'zini ko'rsatish xolislikni xal yo'qligi mana shunaqa ishlardan biz azizlar uzoqda bo'lishligimiz kerak bo'ladi dinga g'uluvga ketishda ko'ramizki ba'zi bir holatlarda mana internetda ko'ryapsizlar bir yigit onasini oyog'ini yuvib suvini ichib yubordi shuga buyurilganmi din qani aytinglarchi onasini oyog'ini uqalashni butun olamga ko'rsatish bu nimaga to'g'ri keladi din shunga buyuradimi yo'q bunga buyurmaydi bunaqa ishni yashirib qilish kerak yashirish kerak bunaqa ishni bittasi so'rayapti telefonda chimildiq hozir qudalar bilan sal haligi bo'lib turibdi maslahat bo'lib turibdi chimildiq taqamizmi taqmaymizmi shariatga zidmasmi deyapti qo'ying boshqa narsa qilinglar chimildiqqa tegmanglar shu ota bobolarimiz shu taqib kelgan chimildiq hech qanaqa haligisi yo'q shariatga nima aloqasi bor bu chimildiqni shu endi muhokama ikkita qudani o'rtasida kelin taraf aytibdiki chimildiq taqmiymiz shariatda bo'lmagan shariatda yo'q deyishibdi dinda juz'iy xatolar mana shunaqangi bir amallarni bajarishda odamlarni hayratlanadigan darajada ko'rsatishga harakat qilishdan azizlar uzoq bo'lishligimiz kerak bo'ladi haj yoki umraga borib kelgan kishilarni ulug'lashda juda yam mubolag'a qilib yuborishlik ayniqsa ba'zi bir joylarda ko'cha bo'ylab bir necha masofaga boyandozlar tashlash hattoki ko'rdinglar bolalarni yotqizib qo'yib bir bosib qo'ying oyog'ingizni tekkizib qo'ying deb turib bu hech qatta yo'q narsa azizlar nega bunday qilamiz nega bunday haddan oshamiz biror bir joyda bunaqangi bir g'uluvuga ketish yo'qda endi endi bu odamlarga shu darajada kulgi bo'ladigan ishni qilmaslik kerakda azizlar yoki tillo tish bor ahli ilmlarni ketidan iqtido qilmaslik mana shunaqa holatlar ham bor o'zlaricha taqvodoru tillo tishi bor ahli ilmni ketidan iqtido qilmaydilar qayerda bor bu fatvo mana shunaqangi g'uluvga ketishlar bor xalqimizni orasida ayniqsa yoshlar mana ba'zi bir yoshlar o'zini do'ppisini balkim boshiga biror marta kiymagan bo'lsa ham kerak lekin boshqalarni do'ppisini kiyadi nimaga shunaqa yigitlar qani savol kavkaz do'ppisini kiyib oladi qani o'zingizni do'ppingizni nega kiymaysiz o'yinlar ham hozir o'shanaqa o'yinaydigan bo'lib ketibdi hozir yigitchalar kimni farzandisiz kimni millatidansiz kimni avlodisiz o'zingizni qilig'ingizni qiling o'zingizni kiyimingizni kiying soqollarimizni tartibga solib qo'yishligimiz bu bizni ishimiz bir qabzadan oshirmaslik hattoki vojib degan ba'zi bir ulamolar bir qabzadan olishni oshig'ini olishni vojib deganlar tartib intizom shundoq bir sizga qaraganda havas qiladigan yigit bo'ling yigitlar muhokamaga bir narsaga sabab bo'ladigan ishni qilmang bugun jamiyat bugun qonun bugun ulamolar bugun hozirgi e, yashash tarzimiz nimani taqozo qilyapti tagi bilan qirib tashlagin demayaptiku hech kim unaqa demayaptiku endi sal ebi bo'ladi hamma narsani to'g'rimi yigitlar hamma narsani rioyasi bo'ladi katta katta dunyodagi ustozlarni ko'ringlar bularni shu soqol tutumini bir ko'ringlar dunyoda hozir katta katta mana shayx hazratlari mana musulmonlar idorasi raisi muftiy hazratlari rioya qilaylik ustozlarga qaraylik bir atrofga ham qaraylik mana shu narsalar e'tibordan chetda qolmasin yoki bo'lmasa ayollarimizni qizlarimizni kiyinishi kiyinganda haddan oshib yalang'och sharmi hayo <laughs> behayolik odamga isnot keltiradigan darajada sharmanda holat bo'lmasin musulmonchilikni rioyasini qilishda ham haddan oshish bo'lmasin hanafiy mazhabida hanafiy mazhabida yuz ochib yuriladi yuz ochib yurishga ruxsat bor hajga borganda umraga borganda ehrom kiyganda to'g'rimi yuzini berkitadiganlar ham boshqa mazhabdagilar yuzini bekitadi yuzini ochib yuradi umrada hajda hamma narsada bugun me'yorni saqlashligimiz kerak azizlar bugun mana shu me'yor buzilsa jamiyatdagi muhit ham buziladi biz o'zimiz sababchi bo'lamiz haddan oshamiz imkoniyat bo'ldiku deb turib oldi ketimizga qaramasligimiz bu ko'p noxushliklarni keltirib chiqaradi rasululloh sollallohu alayhi vasallam ey asmo dedilar ayol kishi voyaga yetguncha undan mana bu va mana bu joylaridan boshqa a'zosini ko'rinishi mumkin emas dedilar voyaga yetgan balog'at yoshiga yetgan ayolni mana bu mana bu joylarni ochib yurishligi mumkin emas dedilar yuz va qo'lga ishora qildilar shundan boshqa joyni yopishlik kerak va mana shundan boshqa joyni ochib yurish mumkin emas edilar yuzni ochishni ijozatini rasululloh beryaptilar yuzni ochib yursa bu taqvosi ketib qoldi degani emasku axir eng taqvodor onalar bizni onalarimiz bo'lgan deb o'ylayman men mana shu xalqimizni ayollar ha bizni onalarimiz alhamdulillah o'shalarga o'xshab olsin bugun qizlarimiz kelinlarimiz erini qanday hurmat qilishni ro'zg'or uchun o'zini qanday baxshida qilishni bola chaqaga qanday mehr berishni qaynotaga qaynonaga qanday xizmat qilishni o'shalardan o'rganib olsin o'sha buvilarimizga o'xshasin shunda inshaalloh fazilat bo'ladi azizlar albatta hammamiz mana farzand tarbiya qilyapmiz albatta mana shu ustozlarimiz ulamolarimiz bugun musulmonlar tizimida idorasi tizimida xizmat qilayotgan hamma ustozlarimizni aytgan gaplarini rioyasini qilsak inshaalloh jamiyatda birdamlik bo'ladi ahilchilik bo'ladi gap so'z fitna fasoddan inshaalloh uzoq bo'lamiz azizlar duo qilaylik yurtimizni tinch alloh xalqimizni omon qilsin olib borayotgan xayrli ishlarimizga o'zi ko'makchi bo'lsin yurtimizni elimizni xalqimizni yurtboshimizni farzandlarimizni turli balo ofat shikastlardan o'zi asrasin bugun xizmatda bo'lib turgan ustozlar ulamolarimiz muftiy hazratlari boshchiligidagi hamma ustozlarimizga olloh darajot bersin aziz xalqimizga alloh barakot bersin alloh taolo xonadonlarimizga nuru rahmatini barakotini yog'dirsin dinga g'uluvga ketishdan o'zi panoh bersin farzandlarimiz ham mo'tadillikni ixtiyor etib ustozlariga quloq osib ota onasini aytganini qilib albatta mana shu hidoyat yo'lida alloh to'g'rilikni hidoyatni sirotal mustaqimni o'zi nasib aylasin so'rovlarimizdan istaklarimizdan afzalini ber o'tganlarimizni rahmat aylagin shifo talabida bo'lganlarga shifo komil bergin ishi bitmay turganlarga alloh barakot bersin ishlarini rivojini bersin doim hammamizni umrimizni poyoniga qadar yurt ravnaqini ko'rib farzandlar kamolini ko'rib yaxshi niyatlarimizning ro'yobini ko'rib zavqli hayot ko'rishligimizni nasib aylasin aoia soli ala muhammad va ala alihi va ashabihi bi rahmatika ya arhamar rohimin